Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Men hozir sizlarga qanday qilib telefonda YouTube kanal ochishni ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun YouTube ga kiramiz. O'ng tomondagi tepadagi burchakda turgan o'zimizni akkauntimizni bosh harfi keltirilgan nuqtaga bosamiz. Moy kanal degan yozuv ustiga bosamiz. Deyarli hammada shu ekran ochiladi. Agar sizda kanal bo'lmasa, faqat akkaunt bo'lsa shu ekran ochilishi kerak. Buni endi qanday qilib haqiqiy kanal ko'rinishiga keltiramiz? Buning uchun bizga Google Chrome kerak bo'ladi. Ya'ni Chrome degan yozilgan bo'ladi. Mana shu programma. Kiramiz. Bu yerdan YouTube'ga kiramiz. Agar sizda YouTube bizdan joy bo'lmasa, shu qidirish tugmachasiga youtube.com yozsangiz, yozib qidirsangiz, YouTube'ga kirasiz. Men to'g'ridan to'g'ri YouTube'ga kiraman. Ekranni kattalashtiramiz. Xo'p, mana bizning kanal akkauntimiz, akkaunt ustiga bosamiz. Yana bir marta ko'rsatmoqchiman. Akkaunt ustiga bosamiz va moy kanal degan yozuv ustiga bosamiz. Mana shu ekran ochiladi. Bu yerda biz qiladigan ishimiz nastroyt vid kanal, ya'ni kanalimizning ko'rinishini nastroyka qilish. Nastroyt vid kanal ustiga bosamiz. Mana do'stlar, hozirda bizning kanalimiz to'liq haqiqiy kanal ko'rinishida emas. Buning uchun yaxshi kanal ko'rinishiga keltirish uchun mana shu nima deydi? Yulduzcha ustiga bosamiz, ya'ni nastroyka belgisi ustiga bosamiz. Bizda ekranni kichkinalashtiramiz. Hop. Bizga kerakli narsalar. Не показывает информацию о сохранении плейлист. Men buni o'chirib qo'yaman. Sizga qanday bu kanalga zarari yo'q, prosta sizning playlistingizni hech kim ko'ra olmaydi. Ya'ni siz kimgadir like bossangiz, bu qolganlarga ko'rinmaydi. Сохранить degan yozuv ustiga bosamiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, kanalimizda menyu ochildi, ya'ni video, playlist, kanal, осуждение и o kanal degan menyu ochildi. Mana do'stlar, kanalimiz haqiqiy YouTube kanal ko'rinishiga keldi. Endi bunga shapka qo'yishimiz kerak i o'zimiz xohlagan YouTube'ga qanaqa rasm qo'yishni xohlasak, o'sha rasmni qo'yishimiz kerak. Xo'p, hozircha mana bo'ldi. YouTube kanalimiz ochildi. Endi YouTube'ga kirib tekshirib ko'ramiz. Mana haqiqiy YouTube kanal ko'rinishiga keldi. Bu yerda data registratsiya 1-iyul deb yozilgan. Bugun 15-iyul. Lekin sababi bu akkaunt ochilgan sana 1-iyul. 1-iyulda bu akkaunt telefonimga ochilgan. Shuning uchun 1-iyul ko'rsatilgan. Mana do'stlar, agar video yoqqan bo'lsa, like bosib qo'ying. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarimda qanday qilib monetizatsiyani qo'shish va boshqa-boshqa nastroykalarni ham video qilishga harakat qilaman. Agar video tushunarsiz bo'lgan bo'lsa, opisaniyada Telegram raqamimni qoldiraman. O'sha tushunarsiz bo'lgan joyini Telegramda so'rasangiz, javob berishga harakat qilaman. Hozircha xayr do'stlar, sog' omon bo'ling.